Кімге видео юқты? Хамаларге ассаламу алейкум, янгі кушылгенларге, хош келіпсізлер. Демак, презентациямызны бошлан япмыз. Кімге видео юқты? Яшы іштілі яптым, яшы күрін яптымы? Плюс-плюс көп койынлар. Хамаларге ассаламу алейкум. Хош келіпсізлер. Демак, бүгін яна скайвай технология хакыда гаплашамыз. Ва яна озгені психологик ва бизнес масаласыны хакада гаплашамызды. Поэтому я охырге кече колейлар, аттеге 45 дакыка бір суат мұзын бізге ям ажратып койып ұшы. Мархамат. Баша ажратыйлар, аянмайлар. Саволар бұлса мархамат, бемалу. Саволарыңыз, чатыңызда йозышыңыз мүмкін. Hozircha savollaringiz yo'q bo'lsa, demak, boshlaymiz. Nima deysizlar? Boshlaymizmi yoki yana ko'pchilikni kutamizmi? Menimcha boshlansa ham bo'ladi. Atalab mashurasini ko'p qo'ydim. E'tibor bersangiz, tepadagi chuqqagada ham turib, o'sha mana marhamat Skyway flagimiz ham o'sharga yetib bordi o'sha. Tepadagi to'plariga yaxshi. Так что siz ham qanaqadir o'zingizni Skyway haqida g'ururchilik ham ko'rsatishingiz kelsa, marhamat siz ham to'plarga ham ko'rsatishingiz mumkin. Balki qanaqadir boshqa sport orqali ko'rsatishingiz mumkin. Xolos. Faxrlaning o'sha qatnashgan kompaniyangizda. Shuni orqali ko'proq odamlar ham havas qilib ham qo'shiladi. Xo'p, mana e'tibor bersangiz, mana 16-chi mayda bugun aslida 18-chi may, mana o'sha ikon oldim, mana qanaqa tariximizda turibdi. 3 yildan oldin Unibus endi Belarusiyaga bo'lib kelgan edi. Unibus modelini atalab mashinaga rasmga 3 ta Unibus modelini ko'p qo'ydim da. E'tibor bersangiz, mana 1-tali, 2-tali, 3-tali ham bo'lingan qismlardan bor. Mana 3 yil oldin endi birinchi ispitaniyaga, birinchi sinovga, birinchi test o'tishiga mana endi olib keltirgan Belarusiyada. Hozir esa mana shu narsasini уже bir qancha passajyorlar ham sinab ko'rganlar, bir qancha taqdimotlarda, xalqaro taqdimotlarda qatnashgan. Xullas, bir qancha ishlar undan keyin qilinganlar. Mana 48-ta joylar sig'adi. Mana hozir o'sha bilasizlar, mana Sharjada mana 4 ta trassada qurilyapti. O'sha 4-chi trassasini mana o'g'ir trassasi hisoblanadi. O'g'ir yo'llar uchun 2,5 km yo'l. Aynan o'sha yerda mana yangi Unibus modelini ko'rsatganlar. O'sha 25 kishi sig'adi. O'sha 25 kishi 10-ta, 10-ta vagonchi bilan bo'lsa bo'larkan, jami 250-ta passajyorlar bilan kichkina poyezdcha ham bo'lsa bo'ladi. И ушасыны қатнайды. И уша хар ұнда қықадан, 11 дақықадан қатнашса, анча көп пробкалар йоқ олады, анча көп одамлар күтіп тұрды бұн вақытларыны, вақытларға уша ұзыны қайотыны ажатмайды, сарфламайды. Көт тұрджам, істейді ғон жойге, ұз вақытта етіп келеді. Кеча ям уша, біттәмі сол ям еслап қойдым уша, сізге ям айтып қойы. Біз аэропортке борды кеча, боларымызге самолет көрсатай дейдім. Жадвалге қарап тұрып, ұшы шахрымыздан, Рамган шахрыдан, қанша самолет ұшады. Торге борды, как раз бітті самолет ұшып кетіш керек. Ұша күні, кеча күні. Тортамы, бештамы рейс бұлыш керек. Ерталабына еттідан бұлы, мана торгеча ұшы торта самолет ұшып кетіш керек. Баяна, ұны келена ұшып. Бак, олықта рейс бұлыш керек. Машу чузылып кетішіні бақтыны ерталап тұрдыған одамлар біз торға келді, олар халия бұтырғанлар. Исі қауында, сұмқалар бұлан құтырып, асапинаш чөнте қанақадыр задержка болды, қанақадыр немадыр нұқылайлық бұп болды. Холас мана енді торда кетедіған самолет, ұндан кейін бір суат ішіда мана кейінгісіні ерталап орнада мана суат 5 кеча күндізге пайда олар өтіп тұрғанлар енді ұшып кетеді. Шынака холад бұп кетмаслігі үчін Skyway пайда болғанда одамлар ям күтіп тұрмасты, асаб ям бұзмасты, хот тұржан бұларды. Зато бізге насып болды. Икта самолет Наманган кішкіне шақырыда кетма-кет ұшып кеткенлар.
Kuzlarımız oldu da поэтому. Marhamat, kimdir yamayt yaptı? Karantin, yıllar bir git, hiç karga uçup ketmayımız. Gap emas, bu bahona. Agar hakikaten kardadırgi uçup ketmokçısız, test topşırıyor şu karantin payıta da bulsa ya, bana hakikaten soğluğun bulsanız, sertifikat bir oladı, pul bulsa, kita verasız. Uşa Moskova'ya hiç pul sorasa, Moskova'ya bilet namanganden 560 dolardan olganlar. 560 dolar. Мен 2 yıl oldu uçup кеткенде 200 kança dırıydı. Bana karantinge tufayla narh kotarıldı. Şimdi o domge zaruratlıgını uçun şunça pul acırat yaptık o. Bana Skyway ektarok paydı bulgende, boğlagende ançadan samolyottan arzanrok. Avtomobil narhtan arzanrok çüş yaptı. Tizrok hamalar gittik kazı bir sangız Namangandan boşla puja kuruluş yan boşlanardık o. Mangi fakat hozir Sharjadan qurilish bo'lyapti xolos, Belarusiyada qurilish bo'lyapti xolos aytyapsiz. Mana Vietnamda ham qurilish boshlanmoqda masalanda, ular ham ancha ko'p ishlar harakatlar qilyaptilar. Masalan, Afrikada mana boshlanmoqda. O'zbekistonda ham mana hamma hujjatlar tayyor, fakat sarmoya yetmayapti. Chunki haqiqatan hokimiyatlar, davlatlar aytganlar, sarmoya topilsa boşlan. Bemalol ruhsatını her taraftan uje tekşirilgenler. A sarmoyi bitta yu 1 kilometr kuruluşu uchun bilesizler 3 milyon dolar atrofida kerak. Bitta kişi 3 milyon dolar tiklaydi. Yoki 100 ming kişi 3 dolardan 30 dolardan tiklanadi. Nima usunroq? Undan ko'ra atrofdagi odamlarga aytib qo'yinglar, yetkazib beringlar, tushuntirib beringlar. Chiroyli chiroyli ushasini yo'llar quraylik o'sha Namanganda. O'zbekistonda mana mana shu yerda ko'ryapsiz-da, Sharjadagi mana to'rtta yo'nalishlar qurilganini, mana mana shu yerda hozir uy, eko uy orqasida mana ikkitasini ko'rinyapti-da. Ikkitasini ko'rinyapti. Mana marhamat, bu eko uy, bu aslida 60 daqiqali haroratida Dubaydagi taxtali uy qilmaydilar-da, o'sha derevyanni uylarini qilmaydilar, chunki xavfli deyip, yong'inga xavfli deyiladi da o'shasini. Ammo haqiqatan o'sha arablar juda hayron bo'ldilar. Mana shu uy ham taxtadan qilinganlarda, o'sha derevadan qilinganlar. Ham shunaqa chiroyli, ham ichidagi harorat mana yozda salqin, qishda illik da masalan, i o'sha xotirjam, o'sha qulayligini, mana chiroyligini ustirgan, mana haqiqatan cho'lda ancha chiroyli yasatilgan, bezatilgan o'sha uyimida. Xo'p, qani o'sha savollar bormiki, yo'qmikin qaraychi. Tak, Everest cho'qqisida Skyway bayrog'i. Aha. Ertakdan haqiqatga o'taylik. Xo'p, Javahir, sizga ertak yoqmaydimi ki? Mana ertak deb aytyapsiz-da. Ertak deganini nima? Bu borligini narsa. Masalan, men o'zi aldashga o'zim ham yoqtirmaydi, yoqmaydi. O'zim ham o'sha uchun hech qachon yolg'onchilik aytmayman. Faqat nima yaxshi ko'rsam, nimaga ishonsam, o'sha haqida gaplashaman. O'sha uchun men hech qanday boshqa kompaniyaga o'tmasdan, ancha ko'p kompaniyaga chaqirganlarini, aynan Skyway'ga ishonib, aynan Skyway'ga qo'shildim. Yangiliklar nima? Yangiliklar deb aytyapsiz. Mana yangiliklar, qanaqa yangiliklar kutyapsiz? Qachon sizga pul qaytaradimi? Qachon sizga dividend beradimi? Qachon O'zbekistonda quriladimi? Yana qanaqa yangiliklar kutyapsiz? Warren Buffett o'tgan webinarda agar qatnashdingiz, men sizga o'sha Warren Buffettini investitsiya orqali bo'lgan milliardi, uni asosiy shorini ko'rsatdim, tushuntirib berdim. Aksiya bilan sabr toqat kerak. Har qanday loyihaga, ayniqsa qurilish bilan bog'liq, katta global loyihaga sabr toqat kerak. Siz qaysi yilda qo'shildingiz, bilmayman. Masalan, men o'zim 4 yil oldin qo'shildim. Anvar aka 2014 yil boshidan qo'shilganlar, mana уже 7 yil bo'ldi. Qanaqa yangiliklar, qanaqa yangiliklar? Biz o'shasini mana sizga hamma yangiliklar ko'rsatyapmiz, qilyapmiz, lekin qachon pul bo'ladi, qachon qanaqa bo'ladi deb demayapmiz, chunki bilamiz, hammasiga o'z vaqtida kelar ekan. Masalan, Toshkentdagi nadzemni metro bir shoh qurilish uchun avvalo 15 yil davomida gap ketganlar. Qurilmoqda, qurilmoqda, rejalashtirilmoqda. 15 yildan keyin endi nihoyat qurilish boshlab
3 yıl bitta kichkina shoh 1 kilometrlik qanchadir 3 yil ketgan qurilishiga. Mana Skyway уже 3 yil ichida ancha ko'p modellar, ancha ko'p yo'llar qilinganlar, ancha ko'p narsalar qilinganlarda odamlarning vaqtini olganga yarasha yaxshi ma'lumotlardan beringlar. Masalan, sizni hech kim majburlamaydi o'zini vaqtini berga ajratish. Bu birinchisini. Men sizga mardikor mana kelib, sizni daraxtlarni ekib turib, o'sha yerini chopib, o'sha narxlar sizdan pulini cho'ntagingizdan olmayapman. Men atalab sizlarni vaqtini bekorga ajratmasligingiz uchun atalab iloji bo'lsa chiroyli rasmlar, chiroyli videolar, chiroyli ma'lumotlar, eng sveji yangiliklar, xabarlar, nima bizga kompaniya beryapti, lekin siz rus tili, ingliz tili bilmaganingiz uchun internetga mana shu Skyway bo'yicha o'zingiz shaxsiy kabinetingizga kirishini bilmaganingiz uchun aynan mana shu tayyorlab sizga chiroyli vebinarga slaydlarga qilib vaqtimni o'zimni tayyorlash uchun, qidirish uchun, tiklash uchun, sizga mana shu yetkazib berish uchun o'zim vaqtini ajratyapman, tushuntirib beryapman. Savollar bo'lsa, savollar bering deb aytyapman. Mana shu shunaqa gaplarni deyish, ertakdan haqiqatdan o'taylik, vaqtini olganga yarasha yaxshi ma'lumotlardan beringlar. Siz uchun nima yaxshi ma'lumotlar ayting? Men o'shaga yarashar ma'lumotini Nargi vebinarga qo'shaman. Nargi vebinarga budilnik ko'p qo'yib qatnashasiz. Shunaqa gaplarni bo'lsa, siz yuragingizni bekityapsiz, o'zingiz past vibratsiyaga tushyapsiz. Past vibratsiyada hech qachon yaxshi yangiliklar ham kelmaydilar. Atrofdagi faqat tor odamlar uchrashadi. Haligina torga tor dunyo, kengga keng dunyo. O'sha uchun agar siz faqat qani menga nima dunyo beradi, qani mashu kishi mana Nadejda keldi, menga hozir nima aytib beradi deysangiz, faqat boshqalardan kutib turish, o'zingiz nima qildingiz? Masalan, shu vebinarga qancha ko'p kishilarni olib keltirdingiz? Masalan, men o'sha 9 kishi uchun emas, ko'pchilik kishilarga mana shu o'zim qadrli soatlarim $100 bir soat vaqtim turadi, o'zim psixologman, maslahatim $100 turadi, lekin men o'zim ishimni chetga surilib, siz uchun mana shu ma'lumot yetkazib beryapman. Masalan, qani, qancha o'rtoqlar chaqirdingiz? Agar siz haqiqatdan bir qancha investitsiya sarmoya tikladingiz, demak siz shaxsiy kabinetingizga kirish bilasiz. Eng sveji yangiliklar, kecha chiqqandir yangiliklar shaxsiy kabinetingizda topsangiz bo'ladi. Marhamat. Agar zarurat bo'lsa, masalan, zarurat bo'lmasa, kutib turing, vebinar har seshanba bo'lyapti. O'sha har seshanba o'sha haqida gaplashamiz-da. Mana sizga hozir crowdfunding haqida yana aytmoqchi edim-da. Nimaga masalan, biziki Skyworld Community aynan Skyway o'sha partnyorska programma, sheriklik programmasini foydalanadi. O'shasini tushuntirib beraman-da. Aslida nima degan crowdfunding-da? Ko'pchilik o'sha tushunmaydilar, lekin mana G'arbda, mana Sharkda uncha ko'p foydalanmagan tizimini, strukturasini, lekin G'arbda haqiqatan bu normalni narsasini qachon odamga birorta loyiha boshlanish uchun o'zini sarmoya yetmaydi, loyiha katta ham bo'lsa, tim bo'li, u atrofdagi insonlarga taklif qilib, mana xuddi mana mechet qurilsa, bir qancha mahalladoshlar yig'ib-yig'ib turib, mana o'sha quriladi. Yoki mahallada yo'l yo'q bo'lsa, mana asfalt uchun yig'ib-yig'ib turib, o'sha bitta yo'lini qilyapti. Savob ish deb hisoblanadi, mana hasharchilik yoki bayramga, mana hayitga, Navruzga hammasini tozalov kuni bo'lsa, mana hammasini yasatali, hammasini qilarik, mana hozir bayram, gul bayrami bo'ladi-da bog'larda. Mana 8 kun oldin, mana endi bo'ladi, уже 8 kun emas, 2 haftadan oldin targ'arlik qilyaptilar, o'shasini yasatib berishga. Bir qancha kishilar yig'ib turib, ekyapti, targ'arlik qilibdi masalan. Bu oddiy bitta bayramini o'tkazishga shuncha ko'p odamlar qatnashadi. Endi tasavvur qilinglar, mana shu Skyway qanaqa katta loyiha. $250 million kerak edi mana shu loyiha amalga oshirish uchun. Bitta kishida, masalan, Anatoliy Yunitskiy buni boshlaganda $250 million bormiki, u hali millioner, milliarder emas. A kimda bo'lsa ham
Yangi loyihaga tiklanadimi shuncha pul? Qani, bo'larmikin, qanday bo'larkin, deb raqobatchilarchi avtomobil, temir yo'lini industriya chi nima deydilar, bo'ladimiki, yo'qmiki, hokimiyatlar nima boshlang'ichda yangi loyihaga bir qancha katta boy investorlar ishonmaydilar. O'zini pulini tejamkorlik ushlab turib, shubhalanib qilyaptilar. Undan ko'ra bir qancha odamlarga buni ma'lumot yetkazib berib, mana atigi $50 tiklansa, mana 100 kishilik dollardan tikladi, mana уже 5000 topildi. Yana 1000 ta qildi, yana уже 50 ta topildi, 50000 ta. Sekin-sekin yig'ib turib, mana уже shuncha mablag'lardan уже 75 million dollardan ortiq yig'ib turib, mana biz birinchi etapdan 13-chi etapgacha, уже 14-chi etapga o'tib ketdik. Atigi bitta etap qoldi. 14-chiga, 15-chi etapga har bittasiga 50 million dollardan kerak. 50 million dollar topilsa, bemalol mana osha ham boshqa ishlarni mana nima kerak edi qurilishi, qilishi uchun osha bitkazsa, mana xotirjam 15-chi etapga o'tamiz. Bu o'tgan safar ham shunday berganman. 15-chi etapga o'tganda asosiy shartlari sizga aytganman. Tez yuradigan high speed unibus mana 500 kilometrgacha rivojlantiradiganida и уша грузовой юникон 35 тонна көтерадиганын машиктасына сертификация өтүш ва камыда учта махалли лоюхасыны хам шарттама түзүш хам камыда 5% уже алдынан төлөвүнү кабул кылыш ва ошо курулуш башлаш. Качо машу учта шарттар биткасса кылынса мана 15-чи этапка якунлашканага жетип келемиз. Уша пайтгача мана курулушуга вакт керак. Ахка-бахка мана поездларны, синовыны өтүшүгө ям вакт керак. Масалан, даже мана качан сиз машина алыпсыз, 1 жыл давамында аны сатыш мүмкүн эмес, кимдирге бериш мүмкүн эмес, да, масалан. Өзүңүз минсаңыз болот. Лекин кимдир машина пуруш болсо күтүп турупты, 1 жыл гаражда туруп турады, пробежка 0 болуп кетсе деп. Кимдирге тескерисин, анча пробежка өтүп болсо, кийишо нама хакыйкаттан ишлетидиго нормально ушасына юрудиго экен деп. Поэтому хар биттисини жихозга ям вакт ям керек, сини утушка ям вакт керек, пробежкаге үчүн ям вакт керек. Асосиясыны мана краудфандинг онлайн аркылуу кулай болду. Шунинг үчүн любой жойда, масалан, таанышларыңыз Кореяда болсо, Америкада болсо, Европада болсо, Россияда болсо, уларны ям ашу скавай хакыда айтказып берсаңыз болады. Масалан, айныкса ким шошылыптылар? Качон 15-чи этапка өтөмүз? Качон буну болот деп дегенлерге, сиз хали анча көп адамдарга атрофуңуздагы айта алмадыңызбы? Эртеңдеги хакыкаттан бир пас 15-чи этап тугады. Все, энди пул таркатыш башланды. Сиз секин-секин Малибумини өзүңүзгө чыройлуу уйуну жасатып, өзүңүздүн фарзандыны эң зор чыройлуу институтка алып киртип, эң зор ресторанга туйуну кылып, атрофдагы адамдар, мехмондор, мехмонго келсе, ой, айтыңчы, болгончу, мана Жавахир, Кабылжон, каны, ушасыны Ахмадали, кайрда шуна капул келдилер. А вот Skyway да мана курыяпсыз, мана уже курулуш башлады. А качондан бери ошо жерде? А уже мана 2018-жы жылдан, мана 2014-жы жылдан мы? Хеттоба. Немеге бизге айтмадыңыз? Немеге эртерок чакырмадыңыз? Дейш башланса, чи неме дейсиз? Хм? Өзүңүз бой болуп кетип, бизге айта алмадыңыз, дейсе, чи неме дейсиз? Ондан көрө 15-чи этап түгөтүшкөнчө хали вактларыңыз бар, анча көп атрофуңуздагы адамдарга буну жеткизип бериш, шунтур бериш, да? Мисалы, неме үчүн партнёрская программа аркылуу кулай буну булуяпты? Чөнки хакыйкаттан мына канча заликларны бар, да? Компания уша канака, как это, харажатларны сарфлайды. Качон уже сармайы кылыпты? Bu birinchisini reklamaga bir qancha pul ajratish shart emas. Masalan, men qachon o'zim kurslarim televideniyada, gazetalarda, radioda reklama qilganimda 1 daqiqada agar bir oy davomida har kuni 1 daqiqadan ketsa, уже 1 daqiqa bo'lsa $100 bo'lsa $600 bir oyga ketar ekan. Agar men 30 sekundlik qilsam.
Агар радиода бушок али 3 жылдаги олдун гапдан радиода бульса 1 дакыка 5 доллар турады радиода. Оша учулар тез гапырады этибор берсаңыз радиода. Хамысыны 1 дакыкага айтып беришин шошул яптылар. Нима кереги бар шунча көп пул рекламага ажыратыш. Баарыбир көпчүлүк адамдар рекламага ишенмайдылар, карамайдылар, этибор бермайдылар. Ундан көрө танышларга, танышлардан танышларга жеткизип берсе болады ко. Плюс сармайы келді ме, ұшаге ярашар, мана жихозлар соты бол япты, шартнама туз япты, мана ойлик бір япты хамын арсасыге. Масалан, да? Агар, масалан, мана сіз хозыр сармайы қылгеніңізді, сіз компанияге шырит бұп кет япсыз, да? Савладелец компания бұп кет япсыз, да? Плюс мана узынгыз машу қанака жихозларге, уйларге, мүлкларге эге бульса уша Skyway компаниямызны, да? Ушаге ха машу партнерлар, шириклар, бызлар, ким мана уша сармай қылгенлар, олар ям как ширик эгелары бұп кетамыз ям. Бұ тарафтан, конечно же, краудфандинг яхшы нарса. Хамы тарафтан, вот мана олар айтып яптылар, что хакикаттан бір қанча этапларга биткезиш үчүн, мана жаңы 15 этаплар кылынганлар да 2004 жылда, хар битта этапке алохыды мулжаланган пул мигдору иди, да, уша реджалаштырылган иди, машу-машу ишларны үчүн, тахминан шунча-шунча пул кетаркен, да, амо хакикаттан анча көп етарли сармайы келмегенлар, уша лойхасыны тохтамаслиги үчүн, а етмасаям, нарги этапке утайлык, асоси иш кылдыкмы, наргисиге утайлык, яны асоси иш кылдыкмы, наргисиге утайлык. Сал ортыкча сармай бүп кеткенді, мынанам ярашар тизрок, чиролирок, уша ишыны ям битказарды. Хеч умаса карантинге ям карамастан, кадам ба кадам ям, мана жамы 75 миллион доллардан ортык, аслыда мана 175 миллиондан кутканлар иди, качо режалаштылгам. Еж умаса 75 миллион доллар тилаган иди, мана хозыр да кхагача да, и уша шу пульге ярашар, мана шунча көп ишлар ям кылынганлар, даже кутулмаган ишлар кылынганлар ям. И мана уже 13-чи этапты бутунлай битказганлар, мана билесизлер, біз хозырын 4-чи этаптымыз, да? Шунча йыллар ичида мана 15 хыл транспортыны ясатылганлар, унтысыны уже тикчирилгенлер. Ушалардан Белоруссияда шаржада ям уже торхыл. Белоруссияда 5 хыл юналишлар уже курулгенлер. Ва яна иктасыны курулы япты. И уша шаржада торхыл трассалар курулы япты. Биттасыны уже биткезген. Да? Поэтому бу тарафтан хакикаттан ин катта авзали сармайлар кылышыны хар кандай кишиге имкониятыны бор сармайы кылышыга. Хам талабалар, масалан, өзүм оглым ям, хали лицейде окуганда бир канча дусларга ям айтып койганлар, улар ям сармайы кылганлар. Өзүм онам, масалан, пенсионер болса, бир канча танышларга айтканлар, улар ям уша кызыкы болдулар, масалан, өзүм клиентларым ям, аяллар, ишлемейдиган аяллар болса ям, уй бекесселер болса ям, ачалар, хожаналар, хожакалар бир канча адамдарга шу имкониятыны жеткизип берип, кимдир пайдаланды, кимдир пайдаланмапты, жок, кимге деди, узларга дедилер жок. Мана шунака имкониятка жүдө зор савоп ишке кысыбланады мен деп ойлаймын. Хам келажакта шунча көп пул алып келтири дегенини, масалан, да, лоохасыны. Шунун үчүн буну наоборот пайдаланса, анча келажак үчүн ям, узу үчүн, ойлоо үчүн зор имконият болардык ко. Ама бор адамдар кимдир ха айтыпты, кимдир жок айтыпты. Энди масалан, агар дивидендлар хакында сизге айтып берсем, көпчүлүк мана дивидендлар өзү пулунун неме дегенин түшүнбөйдүлөр. Вот оддий мисал, мана бүгүн адашмасам, мана 20-нчи майдан кийин, масалан, Өзбекстондогу өзүңүз билесиздер, Өзбекстондо ям биржа бар, фондовый биржа, бир канча эмитентлери бар да, миңден ортык ушу ким акционерлик жамиятыны да, масалан, мана биздики Устранснамнет, уша Өзбекский ям жамият, Өзбекстондогу ям Skyway боюнча жамиятыны, акционерлик жамиятыны ям асосланган кылынганлар, да? Уша нерсесини мана фонд биржага уша кирдик, да, масалан, хар биттесиге мана акцияга нархыны канча канака деп хамысы жазылганлар. Масалан, Кызылкум цемент нархыны 1,5 миң сум иди,
Hozir 7000 so'mdan ortiq bo'ldi. Mana 5 tadan barobar ko'tarildi. Plus mana hozir aynan bir necha yil davomida bermagan dividendlarni endi berilmoqda. Kimdir buni haqida hatto eshitmaganlar, kimdir eshitib endi olish boshladilar masalanda, kimdir allaqachon olganlar 1,5 mingda mana kutib turyapti. Hozir 10 ming so'mga ko'tarilsa, mana 1000 ta aksiya bo'lsa, masalan 1000 so'mdan olganman, o'sha 1000 so'm tikladi. Hozir 10 ming so'mdan bo'lsa, уже 100 ming so'm o'sha olamanda. Поэтому bu narsasini kimdir million so'm, kimdir 10 million so'm ham olsa bo'ladi. Agar sotilishga qaror qilsa, aksiyadan bu plyus-da. Qachon siz arzon narxdan olyapsiz, qimmatroq narxdan sotyapsiz. Xuddi mana siz Sardobada arzon narxdan olyapsiz, magazinga mikroyonga olib keltirib, qimmat narxdan sotyapsiz. Endi, lekin mana aksiyadan siz prosta o'sha bitta knopka bosasiz, sotasiz, bitta knopka bosasiz, olasiz. Ahqa-baqqa borish ham shart emas-da. Bu tarafdan aksiya bu zo'r narsa, dangasa yo'li orqali topadigan daromad deyiladi-da. И yana bitta plus aksiyalardan dividendlar. Mana bizda masalan hali aksiyalar ham emas, bizda dolalar hisoblanadi. Ammo o'sha dolaga ham yarashar dividendlar berishi, olishi ham mumkin. Qachon? Qachon kompaniya foydasini topish boshlanadi. Foydasini topgandan keyin 20% o'sha dolalarni egaluvchilarga, mana kompaniya sheriklarga, mana bizlarga, kim bunga sarmoya tiklaganlarga o'sha dividendlar tarqatiladi. Nima degan foydasini olgandan keyin kelgan pulini xarajatlar olib tashlasa, nima qoldi? Foydasi qoldi. Mana shu foydasidan. Hozir esa haqiqatan kompaniyaga foydasi kelmayapti-ku, pul kelyapti, lekin birdaniga hamma xarajatlarga sarflanadi-ku. Masalan, o'tgan safar sizga ham ko'rsatganman, apparatlarni, mana jihozlarini, оборудованиесini bitta o'zi million dollar turadi. Bir qancha apparatlarni sotib olib, 10tasini уже 10 million dollar ketadi. Ancha xarajatlar, unga ancha narsalarni qilish, mana shuncha ko'p narsasini qurilish uchun. Televideniyada bizni haqida xabar ham berishini bo'yam, ancha ko'p xarajatlar. Taqdimotlarda ham qatnashish, yetkazib berish, ahqa-baqqa jo'natish, mana shu siryoda o'sha foydalanilgan jihozlar qurilishi uchun. Agar masalan hozir Belarusiyada 2,5 kilometrli yo'lini ruxsat bermasa qurilishi uchun buni o'shasini qo'shimchasini sharjada yana qurilish kerak bo'ladi. Lekin sharjada kum tufayli, issiq harorat tufayli, shamol juda tez haydagani tufayli qurilish juda qimmatroq, Belarusiyadan ko'ra ancha qimmatroq bo'lib ketyapti. Xarajatlar ko'proq ketadi. Lekin agar haqiqatan Belarusiyada ruxsat berilmasa, o'sha yana uzoqligini yo'lini 2,5 kilometr yo'lini qurishiga, demak, sharjada ham qilamiz deb. Plus mana Yunitski aytyapti. Haqiqatan qayerdan mana pul kelishadi? Qachon biz mahalliy loyihaga o'tamiz? Mahalliy loyiha nima deganini har qanday mamlakatida mana o'zi tayyorligini qurish, bitta joydan boshqa joyga mana shu passajirlarni, yuklarni yetkazib berish boshlansa, ular yo'l kirasini to'laydi, jo'natish yuklar jo'natish uchun pulini to'lovini qiladi, mana endi pul tushish boshlanadi. O'sha pul tushgandan keyin xarajatlar o'tashagandan, ajratgandan keyin-da mana foydasini qoladi, o'sha foydasidan 20% dividendlar sifatidan tarqatiladi. I aynan mana Anatoliy Nitskiy aytyapti, 2021 yilda, shu yilda kamida 3ta mahalliy loyiha rejalashtirilgan, уже shartnoma yaqinlashmoqda, qilinmoqda, уже deyarli tayyor narsasini ular bilan уже shug'ullanyapti. I уже haqiqatan mana yaqinda e'lon qilinadi. Mana Javohir aytilgan yangiliklar qanaqa, mana mana shu asosiysini yangiliklar haqiqatan qanaqa 3ta mahalliy loyihalarni qilinmoqda, shartnoma kim bilan tuzilmoqda, qaysi mamlakatlarda вот уже qurilish yana boshlandi da o'sha foydasini topishi uchun. Plus mana yana sizga o'sha maqol har xil gazetalardan, televideniyadan, internet saytlardan bilasizlar, biz Skyway haqida ma'lumot chiqyapti. I mana o'sha Vedomosti deganini
как это, российское деловое издание, бизнесменлер учен, Россиядаги журнал, да, ведомости деген, да, уша біз транспорт технология хакыда мақолыны чықты, уша мақолыға қарап, олар мана хамыс қысопке олып, санап чықып, мана ез яптылар. Бір километр шу юлыны құрылышыға, қаражатлар хакикаттан бір қанча орзон құрылышыда, ва фойдаланышыда болады. Плюс экологик, плюс хавсыз. И мана бір километрге ортача 1 миллион доллар турса, бу учтадан, бештадан барабар арзон, бошке транспорт юларыны курулгандан кура. Масала автомобиль транспортыны, темир юлыны транспортыны, трамвай транспортыны курулыштан кура, учтадан, бештадан барабар бизнес кавеймиз курулышыны арзон. Бу анча көп хакимиятларга мана семетка государственный бюджет тиджам курлик булады. Уша бошаган пулыны бир канча яхшырак маблагларга, яхшы максатларга мажратса булады. Улар эсе мына шу автомобиль трасса курулса, темир юлуны трасса курулса, трамвай трасса курулса, мана почти 2 жыл кетти, отды Наманган шахры Попгече мана уй темир юлуны курулышыга. Почти 3 жыл кеткенлер уны уша биткезишиге тайор юлуны просто озгина тузатыш керек иди. Именно электричка үчүн мына шу проводлар көп куйушуну, да, и забор, как это, панжара немедер дейлади, заборуну көп куйушуну мисалы. Оды тайор нарсасыга 3 жыл кеткен вакт, еще анча көп пул кеткенлер. Ондан көрө мына шу Skyway бу тараптан хам тезирок курулады, хам арзанроо курулады, да. И еще хакыкатта уну курулгандан кийин эч кандай атрофтогу уйлар, юллар ям бузуш шарт болмайды. А тепада котырган курулады, да. Хоп. Та 5 миллион иди, 1 километр юлга Анвар аке айткан идилер. Ну вот, бу Канака юл, мана машерда, мана хозыр как раз Джавахир, мана машу мақолда йозылгенлар, мана курып турсаңыз, да, мана 5 миллион доллар 1 километр, я, Канака юл учун, Sky Speed, мана, где стоимость строительства струнных трасс, высокоскоростной транспорт, вот 1 километр, 5 миллионов долларов. Мана хакиката, варака, хич качу алдаманды, мана тез юрадугонуны Skyway моделіні учун, унга 5 миллион доллар кетады. Кайси бири мана битта струны рельсадан паста юрадугонларны одый моделіні, унга 1 миллион ям болады. Тикис юлда хоттыржан 1 миллион ям доллар кетады 1 километрге. Тоғылар орасыда кетадыгонларны, шахарлар орасыда кетадыгонлар юлларны, конечно, харажатлар ям купаяды. Уша учун минимальный нарх 1 миллион доллардан. Турады шахарлар ичи доход тұржан, а шахарлар аро, мана хархыл климларда, хархыл, как это, географияда, мана 5 миллион доллар. Машерді ям йозылганлар. Амо, машу 1 километрге 5 миллион доллар, тез юрадыгон, Юнибус учун, да, бізекі Skyway учун, бұ бары бір, бір қанчада арзанрок, масалан, Европадан кура, мана Европада бір километр, шунака тез юрадыгонаны магистраль курулышы учун, 30 миллион, километр, 30 миллион доллар бір километрге кетаркен. Нема яхшы, 30 миллион доллар ма бір километрге, 5 миллион доллар ма километрге. Албатта 5 миллион, сіз 6 километр уже шу пульге ярашар курулса булады. И мана шахарлар бір-бір билан бағланса булады. А шахарлар ичида уже тайор кичкина типада узок масафосын эмас, йингл транспортыны хоттырган 1 миллион доллар ям кетаркен. Уша учу орташа нарх айтыптылар 1-2-3 миллион деп айтыптылар. Шахарлар ичида деп. Агар масалан шахарлар мас пассажирлар имас халигини юклар ташыгонуны транспортуны болса, мана темир юлы транспортудан көрө иктадан барабар арзон түшөт ва автомобилден көрө учтадан барабар арзон түшөт. Мана хакыкатта машу юниконд айнан морские деңиздеги контейнерларны перевозка үчүн фойдаланса, хакыкаттан бизге бир канча фойдасына келяркен, ва уша фойдасыдан бір кача дивидендлар бізге, чунтағымызге келяркен, худо халаса.
Mana e'tibor bersangiz, mashhur rasmlarda atalab sizlar uchun mashhur yuklar tashaganini, modellarni ko'rsatdim-da, Unitrack, Unitrack, Unicont, da, Unicont ham ikki xil modelini bor-da, o'sha 10 metrli va 20 metrli konteynerlarni ko'taradiganini, taxminan 35 tonna ko'tarjam ko'taradiganini, da, va aynan dengiz portlariga, portlardan olib ketadiganini, da, i ko'tarjam mana suyuk, masalan, ko'mirga o'xshab, atat, kum o'xshab narsalarni bor-ku o'sha. Har xil yer manbaylardan olib ketadiganlarni. Xotirjam konversiya sifatidan ham olib ketsa bo'lar ekan, bir qancha vaqtini ham tejamkorlik bo'ladi, bir qancha odam mehnatidan ham mana tejamkorlik bo'ladi. Va, конечно, narxlardan ancha arzon bo'lib ketadi. Plus, mana tepada yursam, hech qanday probkalar bo'lmaydi. O hali ham yuklar kelmayapti. Mana oddiy narsa, AliExpressdan o'yinchoqlar zakaz qildik-da mana. Lego o'yinchoqlar mana AliExpressdan narxlar arzon, yaxshi, lekin yetkazib berish vaqtini, va taqo mayda juda narsasin uchun yetkazib berish vaqtini 2,5-3 oy yozilganlar. Biz mana o'tgan oyda zakaz qildik, endi O'zbekistonga yetib keldi. Mana Xitoydan. Aslida mashina bilan pakop kelsa bo'lar ekan. Ular esa anchadan yuklab-yuklab alohida mana shu vagonlar bilan olib ketadi-ku. А, конечно, пробкалар бўлса, тиқилиб қолиш бўлса, плюс улар сегин юрса, қачон олиб келади бизга? Ундан кўра скавей бўлганда раз погрузка, раз погрузка, раз жўнатиб, раз жўнатиб. Шунақасини жўнатаверади, қилаверади, кутиб турдиган вақтларни ҳам бўлмайди. Пастадаги пробкалар бўлса, улар тепада хотиржам юрияпти. Ҳеч ким ҳеч кимга халақт бермаяпти. Масаланда. Хўп. Mana yana sizga ko'rsatishini, qachon loyihada avvalo edi, как это, qog'ozda, вот такой transport yasatali, buni transport qilali. Mana e'tibor bersangiz, уже haqiqatan уже bor narsa, tekshirilgan narsa, passajirlar sinab ko'rgan narsalar, sertifikat o'tilgan narsalar, hamma taqdimotlarda уже qatnashgan, ko'rsatilgan narsalar, televiziyadan orqali isbot ko'rsatilgan narsalar. Mana ancha ko'p, shuncha ko'p uje yangiliklar uje tekshirilgan uje narsalar bor. Atigi bitta etap qoldi, i undan keyin uje hamma yo'qda haqiqatdan xudo xolasa qurilish boshlagandan keyin ko'rasiz. Tem bo'lib o'tgan safar mana Anatoliy Yuniskiy so'zlarini sizga aytganman. Bir qancha millionlab, millionlab, milliardlar dollarlar компаниясыны бездаров эгасы эгалигини мана мулклар машу собственность да интеллектуальная собственность мана бахоланганлар ҳақиқатан эрта индинга вақт кўрсатади ҳақиқатан қанака зур компаниядамиз қанака уни фахрланишга арзидиган масаласи мана агар масалан просто сизга машу расмни ҳам оша рабочий расмларни ҳам кўрсатай дедим. E'tibor bersangiz, mana tepadagi rasmni lazer bilan tekshiribdi. Haqiqatan tekismi, yo'qmi? Mana hamma narsasini qanday o'taveradi, qanday qilinadi deb tekshirilyapti-da, hammasini o'sha qayerga nima bota ko'p bo'lsa ham сразу tekshiriladi. Mana shu yuklarni ham jo'natganda, bu mana kompyuter bilan сразу boshqarib, qilib, tiklab, tekshirib, bir qancha o'sha ishlar ham qilinyapti. Это бизга ko'rinmaydi. Uf, qachon, qachon mana shuncha ko'p narsalar hali ham qilinmadimi-kin deb. Qachon masalan любой uy qurilish boshlansa, zaborda, panjarami deyiladi zaborda o'zbek tilida. Mana uyini buzib tashash 1-2 hafta ketar ekan masalan, 1 hafta buzib tashadilar, keyin zabor ko'p qo'ydilar. Turibdi, turibdi, hali hech narsa bilinmayapti, orqasidan ko'rinmayapti. Nima uchun? Tagidagi yer chuqur qovlaydilar, sement, beton hammasini asos qo'yibdilar. Keyin qarasangiz, poq-poq уже bitta bino paydo bo'ldi. Ammo shu paydo bo'lishguncha, qurilishguncha ancha asosiy muhim ish qilinibdi, ancha vaqt buni uchun ketyapti. Chunki qancha astodil mana shu asos qilingan bo'lsa, shuncha как это mahkam osha uy turaveradi. Biz Anatoliy Yunitskiy maqsadini kamida 100 yil xotirjam buzmasdan yurishini uchun yurgizishini. Ancha ko'p mashinalar, masalan, mana ko'pchilik ham aytyapti. Endi bu to'g'ri gapmi yo'qmi bilmayman, buni mayli aytmam. Lekin haqiqatan ancha ko'p mashinalar olinganini,
mana avtomobil, avtomobillar olinganini bir pas buzib tashlayaptilar. И уша запчастьлар анча қиммат нархлардан олишга мажбур бўляптилар. Анча кўп телевизорлар, ҳар хил уша мебельлар нимадир олиб, уша айнан mana этот техникалардан да тез бузиб ташлайдилар. Нима учун? Yana jihozlarga mana kerakligini zapchastlar olishi uchun bu ham biznes deb aytyaptilar. A balki haqiqatan hali sifatiga shuncha darajagacha e'tibor bermaganlar. Tez-tez bitkazib sotishga topshirganlar. Bizi esa Skyway mahkamroq, astoydil, buzilmasligi uchun nima qilsa bo'larkin deb ancha sinovlar, tekshiruvlar qilyaptilar. Izbot qilib, tahlil qilib, yana nima tuzatish, yana nima qilish deb o'sha tushuntir beryaptilar, qilyaptilar, tahlil qilyaptilar, to'g'rilanyaptilar-da. Xo'p, mana mashhurasimni ham sizga ko'rsatmasam bo'lmaydi. Nima uchun? Qani, qanaqa bayrog'ini ko'ryapsizlar, bilmaysizmi? Taniysizmi birorta bayrog'ini berdi? Mana ekofestivalda borganda o'sha qachon o'sha hamma modellarni ko'rsatib 5000 ta passajirlar sinab ko'rdilar. Mana kim mana shu webinarga ertaroq yetib keldi, men aynan ekofestivaldagi videosini ham ko'rsatganmanda. Вот kim ko'ryapti O'zbekiston bayrog'ini? Qani plus-plus ko'p qo'yinglar chatida. Aslida eshityapsizmi? Ovozim yaxshimi-ki? Faqat bitta kishi ko'ryaptimi? Qani Плюс, плюс, ну хорошо. Хорошо. Хоп. Уша хакикатан бу йилда насиб бўлса, яна уша экофестивалга Беларусияга борсам. Беларусияга борганимизда маза бўларди. Эх, карантин тезрок тугатсун. Aslida mana aytdim, qani kecha televizor nima aeroportga mana borganimizda karantin to'xtamayapti odamlar. Sal narxlarni qimmat, конечно. Ha, sal ovora bo'lib, baqqa zagran pasport qilib, o'sha koronavirusga testini topshirib, sog'lomligini isbotini olib, o'tirjam любой mamlakatga ham borsa bo'ladi. Просто, конечно же, ko'pchilik qo'rqyapti, undan ko'ra tinch bo'lsin, hammalar sog'lom bo'lsin, keyin safar qilamiz. Хорошо, ehtiyotkorlik bo'lsam, lekin mana avgustgacha vaqtlarini bor. Avgustgacha yi deganini Nazirxon yozganlar. Hayronmisiz mana, haqiqatda O'zbekiston uje nech marta borganlar o'sha yerga festivalga. Endi ko'pchilik boraylik deyapman. Kim hali bormagan boraylik. Mana sizga o'sha денежный квадрат денежного потока Роберт Киосаки бойынша шунтер бермокчы едим. Aslida bir qancha webinarlardan oldin buni haqida shunter berganman. Xabaringiz bor, balki kitob ham uni o'qidingiz, balki treningda ham qatnashdingizda, balki kimdir cash flow ham uni o'yinini bor, o'sha sana qancha qimmatligini o'yinini bo'lsa ham, lekin o'ynashga arziydi, chunki haqiqatda o'sha yerda bir qancha moliyaviy bilimga ega bo'lasiz-da. Qacha o'zimda kurslarim bor edi. O'zim ofisim etat hozir karantin paytida bekitdim, endi faqat onlayn orqali shug'ullanyapman. Lekin qachon o'zim ofisimda 13 yildan beri shug'ullanganman, cash flow o'yin o'ynaganmiz. Mana Anvar akada ham o'sha cash flow o'yinini ham borki, men Anvar aka ofisga borganda ham marhamat, aslida bitta o'yin sinab ko'rishga Tashkentga bo'lsa 100 dollardan turadi. 4-5-6 kishi yig'iladi-da, birdaniga. Har bittasiga 100 dollardan bo'lyapti-da. Eng minimali 50 dollardan. Bu 2 yil oldin gap, karantin oldin gap. Hozir undan ham ular qimmatlashgan menimcha. Поэтому hujumasam o'sha Anvar akadan bu ham foydalansangiz, shug'ullansangiz, ancha o'zingizga moliyaviy bilimga ega bo'lasiz. Masalan, Harvardga 1 yilga to'lovini 100 ming dollardan ortiq turadi u kishiga moliyaviy bilim olishi uchun Harvard institutiga. 4 yilga почти 500 000 ajratyapsiz-da, masalan. Ну, odamlar ajratadi, kim o'sha o'zini farzandini o'sha yerda o'qitmoqda-da, masalan. Поэтому hujumasam 500 000 dollar bilimga to'lashidan ko'ra 50 dollar bitta o'yinga sinab ko'raylik, bu qanaqa nimadir deganini, moliyaviy bilimga ko'paytirganini olaylik deb desangiz bo'ladi. Yana bitta narsasini mana Namangan shahrida ancha chiroyli bibliotekasini ham qurilganlar. Bir qancha moliyaviy bilimga
Moliyaviy bilim berdigan kitoblar rus tilida, o'zbek tilida yozilganini. Bitta kitob 200, 300, 400 ming so'mdan turadi. Biz Toshkentda uni olib kelganmiz. Hozir mana shuncha xursand bo'ldik. Kecha o'sha kutubxonaga bordik. Tekinga turaveradi. Bir yilga 20 ming to'laysiz, xolos. Oyiga 2 ming so'm atigi bu nominal narxini. Biz o'yladik, вообще sirop odamlar bo'ladi o'sha yerda. Yo'q, bo'm-bo'sh biblioteka turibdi. Shuncha zo'r narsalar, millionlab turadigonlar narsalar tekinga turyapti. Faqat keling, o'rganavering, o'zini vaqtini ayanmasdan o'qib chiqing, o'rganib chiqing. Marhamat, bir qancha mana moliyaviy bilimga ega bo'lishingiz mumkin. E mana mana shu yerda sizga Robert Kiyosaki haqida tushuntirib bermoqchi edim. Ular mana sizga misol keltiryapti-da. Odamlar to'rxil, как to'rxil to'y to'rta to'yfali, to'rxil to'yfali biznesmenlar ham desa bo'ladi. To'rxil biznesmenlar ham desa bo'ladi. Mana byudjet ishchilar bo'ladi-da. Siz aytgan kutubxona qayerda? Namanganda joylashgan, mikrorayonda tennisni kort yonida, tashqaridayam chiroyli ko'rinadi. O'sha shaxmatni daroshka o'xshab qilinganlar, tashqarida kitob yodgorlik ham turibdi, zaks yonida. O'sha yerda kirsangiz hayratlanasiz. Bir kunlik tekshirish ko'rish 1 ming so'm xolos turadi. Вообще hayron bo'ldik, mana kulidigon narsalar. Shunaqa chiroyli internet ham o'sha yerda hammasini bor. O'sha yerda ham bir qancha narsasini o'rgansangiz bo'larkan. Mana, marhamat, foydalaning. Vaqtingiz ketarkan xolos, pulini zato tiklamasdan mana ancha bilimga ega bo'lishingiz mumkin. Psixologiya kitoblar, bolalar uchun kitoblar, mana biznes kitoblar. Webinar masalan har seshanba bo'lyapti. Har seshanbadan seshanbagacha bir hafta davomida har kuni bitta kitobdan o'qisangiz, hatto bitta kitob ham o'qisangiz, ancha moliyaviy bilimga ega bo'lasiz, ancha psixologik o'zingizga ham ruhshunos bo'lasiz. Xotirjam atrofdagi insonlar kimga nimadir sizga desa ham, erman qilsa ham yoki yomon gap desa ham mana qanaqa munosabat bilan gaplashish, suhbatlashish, qanaqa Skyway haqida yetkazib berish ham o'sha mahoratini ham kuchaytirasiz. O'sha yerda nutuq ustozlar bo'lishini ham hamma narsasini bor-da, masalan, kitoblar. Mana marhamat. Mana vebinarda ham nima sizga qanaqa mahoratlarni ham yetmayapti, tushuntirib bersangiz, yozsangiz, nargi vebinarga ham buni ham qushaman, tushuntirib beraman. Xo'p, mana demak, byudjet ishchilari nimaga hali ham shuncha ko'p odamlar byudjet ishchilari ishlaydilar? Bu yerda bir qancha minus taraflardan ko'ra, o'sha odamlar uchun bitta afzallik, bitta plus ta'sir qiluvchi xolos. Stabilnost-da? O'zbekcha stabilnost bilmayman. Nima desam bo'ladi? Muntazam ravishda o'z vaqtida keladigan oylik. Ularga shu muhim. Masalan, ertaga masalan hozir biznes ochsam, odamlar yo'q bo'lsa yoki epla olmasam, pul kelmasa nima qilaman? Undan ko'ra mana shu o'qituvchilik qilaman yoki repetitorlik, mana o'qituvchilik bilan o'sha shug'ullanaman, o'sha markaz ichida-da deganini yoki vrachlik qilaman, zato o'sha oyligim har oy kelar ekan, zato pensiya bo'lar ekan deb. Mashu u kichkinasini mablag' uchun ertondan kechgacha o'zini vaqtini shu narsasiga bog'lanish uchun o'tiribdilar. Ko'pchilikda, ayniqsa mana O'zbekistonda, ular уже biladilar, tushunadilar, что haqiqatan faqat shu narsasini yetmaydi, shuning uchun qo'shimcha biznes ochyaptilar, da mana YTT bo'lyaptilar yoki xususiy tadbirkorlar bo'lyaptilar-da. Masalan, meni ham qachon birinchi как mutaxassisligim ingliz tili o'qituvchi edi. O'sha sini chidolmasdan, o'sha alohida xususiy tadbirkorlikka o'tdim, repetitorlikka o'tdim, qo'shimcha yana boshqa biznesga ega bo'ldim. Xolos, mana shu byudjet ishdan chiqib ketdim. Hozir ham mana ancha ko'p odamlar aytyaptilar, vot hozir o'qituvchilarga, ingliz tili o'qituvchilarga ancha oylik beryapti, 3 millionga ko'tarildi masalan. 3 millionga bitta kursim shunaqa turibdi, masalan, men bir oyda shuni olaman, lekin haftada 2 soat vaqt ajrataman, xolos masalan. Ertadan kechgacha o'sha ishda emas. A undan tashqari boshqa kursini bor, boshqa guruhlarini bor, mana biznes bor, mana Skype bor. Xudoga shukr, mana nima uchun? Chunki mana byudjet ishdan 8 soat kimdir uchun ishlash, undan ko'ra mana shu 8 soat o'zim uchun ishlaganim uchun mana shu vaqtini bo'shatib, astoydil harakat qilish boshladim. Ham nima, solik to'lanadi, pensiya jamg'armasi to'lanadi, tak o'sha davlatga bu tarafdan yordam ketyapti, mablag' ajratiladi. Ham o'zim uchun xotirjam yuryapmiz masalan-da.
İndim. Hakikaten fakat yatıtı ve hususi tedbir kolibine şuhulansanız bu yan bittim. Katta avzalik siz uzunuz için işle yapsız, uzunuz için oylik yasat yapsız, uzunuz için pul top yapsız, vaxtını boşluksız. Lekin siz bugün işe çıkmasanız, şu klientler gelmedi mi ki? Şu sizge demek uşamana magazin değil bir gittiniz, yok ki sartaraşkona bir gittiniz, bugün tuy mu, yok ki başka cöyge bordunuz, demek bugün uşa pulunu düşmedi. Yok ki bana köpçülük hazır bana şogırtlar metodu yaptı ki cümlesen şogırt oturup da şogırt uşa magazinge sartaraşkona kurup duru yaptı. Bir tek tek kişi bulsam karab duradı ozgine pul bulsayam zato ozgine bulsayam. Ondan kora bana biznes egelerge utsangız, uzunuz bana sartaraşkona içi de işlemesangız, joyunu tayarladınız, bana cihazlarını tayarladınız, ustasını toptınız, marketing kıldınız, reklama kıldınız. Все, sartaroşkana oturacağım şoğulanadı. Sizge uşa malum bir foyzını, yarımtasını foydası da, nemadır uzunuz gelişken narhlardan sot yapsız. Siz ise nargi sartaroşkana uçuyarsız. Yoki nargi doruhana, yoki nargi dukon. Şimdi mesela bu Namangandagi juda biledilar bunu narsasını, поэтому onların pul topşke urgeçişini şartmaz. Ama pul tuğru boşkarış, tuğru kupaytırış ve çarçamastan pulunu topuş, bunu hakikatte urgeçişke arzıydı. Çünkü köpçülük bana maşu biznes egeluvçi bulsa, yatıtı hıtı bulsa, ular ertlanı kişgeçe iş bulan band, hama miyadagi uşa taşvişler hamını hayolda uşa momalarını turuptu band, ertlanı kişgeçe ahka bakka uşa biznes doğrulaş uçun yürüptü, erkinlik yok, içki hatırcamlik yok, normalni uyku yok ularda. Uşa uçun pulidan rohatını yamunca yok. Çünkü hakikaten kıyın yılını orkali top yaptı. Asap orkali top yaptı. Soğulikke itibur bir mastan uzunu bozup kıl yaptı bunun arsasını. Asabilaşıp, çarçap. Şunaka biznesden pulunu kirgeni kayış rohatlanmayan. Uşa uçun köpçülük fakat dastarhon orkali, restoran orkali bunu uşasını acret yaptılar. Da maşını gavul yaptılar. Как бир кунга рохат дейлик, а эрта индинга яна ўша чарчаяпти, яна нимадир ичида етмаяпти, хотиржамлик етмаяпти, ички бахт етмаяпти, чунки ўзи учун, рухи учун ажратилдиган вақтларини йўқ. Доимо банд, доимо мана биз циркка ҳам бордик, да, масалан. Уша энди ишлаш ҳам керак, дам олиш ҳам керак, лекин дам олганда дам олинг, ишлаганда ишланг. Bizlar ise işlerge kelib, uyda uşamamı, kudalar bilan şu muammo, maşu hozir işdagi pul topganda buni ham muammo deb oylaydi, normal ishlamaydi. Dam olishgan borganda ish haqida masalan u hayollar. U ishga borganda uf qachon dam olaman deb o'sharga hayollar masalan da. Undan ko'ra dam olganda dam olish kerak. Mana biz sirkda o'tiryapmiz. Shunaqa zo'r tantana hammalar o'va o'qishlaydi, baqiryapti, xursand bo'lyaptilar. Oldagi o'tirdigonlarni uchta biznesmenlar o'tiribdi. Yaxshi o'ylanib keltirdi masalanda, yakkasini jo'natmadi, yonida o'tiribdilar masalanda. Lekin rohat olmasdan telefonda. Sirkda mana u ko'rsatyapti, hammasini qildi, da o'sha polvon chiqdi, fokus ko'rsatyapti. Ular esa telefonda hayolda bu takoy deb o'tiribdi. A 1 soat, 2 soat o'zi uchun ajratsa bo'ladi. Endi men bu hukm bildirmayapman, e'tiroz bildirmayapman, xuddi meni kechirsin. Toba qildim da, lekin prosta aytyapman, shu haqiqatan biznes o'zingiz rohat uchun qila olmasangiz, rohatlanib, yengil yo'lini orqali qila olmasangiz, o'zini charchatsangiz, o'zingiz uchun, ruhingiz uchun, aqlingiz uchun, tanangiz uchun alohida vaqt ajrata olmasangiz, qachongacha chidaysiz? Mana любой mashinaga to'xtatishga, dam olishiga kerak. Mana telefonga ham podzaryadka kerak. Любой masalan to'xtamasdan konditsioner, xolodilnik ishlamaydilar. O'zida avtomatik nima relemele bor, to'xtatadi, o'zini dam oladi, keyin yana qiladi. To'xtamasdan qilib, mana o'zini mashinasini ham garajga olib qo'yib, motorini ham o'chirasiz-ku. Dır ham benzinini, gazini yeb qo'ymasin da, ham o'sha haqiqatan buzilmasin, charchamasin. A uzu ustu da, mana ayniqsa o'zbek erkaklar uzuni uchun dam olish uchun yetarli o'zining ruhiga, tanaga, aqliga ham vaqt ajrata olmaydi, dam bermaydi, e'tibor bermaydi. Chunki pul topish kerak, o'zini boqish kerak. Undan ko'ra eng zo'r yo'lini mana Robert Kiyosakini bo'yicha mana sarmoya
tiklovchilar. Haqiqatan sarmoya tiklovchilar bo'lsa, investitsiya orqali chiroyli loyihaga sarmoya tiklagandan keyin o'sha loyiha rivojlanyapti, sizga esa pul tushyapti. Tasavvur qiling, mana mana shu Unibus'ta 48 kishi yurganda, kun davomida mana bitta poyezdcha qilib, hamisi taxminan 500 mingta passajirlar yursa, daje bitta narx bo'lsa, 2 dollar, 1 dollar bo'lsa, ya mana 500 ming dollar bir kuniga kelsa, bu bitta shaharda emas, har xil shaharlarda qurilgan bo'lsa, tasavvur qiling, qancha ko'p pul, qancha ko'p mablag' tushadi odamlarda. Oddiy misol, agar masalan sizlar mana hozir Toshkentga yo'l ko'ran, 100 ming so'm mashina bilan 60 ming, adashmasam 75 ming, poyezd bilan 75 ming poyezd bilan ekonom klass, 100 ming so'm bu уже biznes klassda. Xo'p, ну 100 ming so'm, 100 ming so'm deylik taxminan. Bizdagi Skyway narxini kamida ikkitadan barobar arzon bo'lsa 50 ming so'm plus vaqtini poyezd bilan, mashina bilan 4,5 soat yo'l ketarkan, Skyway bilan bir qanchadan barobar kichkinaroq vaqtini ket. Masalan, deylik, daje 1 soat bo'lsa, mana samolyot deylik tezligini. Mana 1 soatda yetib bordingiz, lekin samolyot narxini adashmasam 130 ming, 130 ming ekonom klass, bu 126 ming. Mana 50 ming so'm 1 soat ichida yetib borish yoki 100 ming so'm 4,5 soat ichida yetib borish. Odamlar, ayniqsa o'zbeklar aynan arzonligini tanlaydi, biznesmenlar aynan tezligini tanlaydi, ham arzonligini tanlaydi. Oddiy odamlar ham arzonligini tanlaydi. Plus samolyotda uchib ketishga kimdir qo'rqadi, masalan, tepada yurishiga. A mana Skyway, xotirjam yur, yer tepadan 7 metr aziga balandligini yursa, shunaqa tekis, chiroyli yursa. Tasavvur qiling, O'zbekistonda Namanganda 3 million odamlar yashasa, xo'p 1 million odamlar har kuni axqa-baxqa qatnashsa, qolganlar uyda o'tiraversa, dam olsa, masalan, yurmasa hech qayerga. 1 million ta odamlar har kuni axqa-baxqa yursa, kamida 1 dollardan ajratadi axqa-baxqa yursa deyilib, mana o'sha 1 million dollar mablag' tushaveradi. Foydasiga keladi, xarajatlar alohida qolgan foydasini mana dividendlar sifatidan tarqatiladi. Mana siz esa o'zingiz xohlagan ish bilan shug'ullanasiz, a mana sarmoya tikladingiz, i mana sizga o'sha orqali pul kelyapti. Urug'ini ektingiz, i mana hosilini ko'ryapsiz. Ertalabdan kechgacha ishlamasangiz ham, dam olsangiz ham. Поэтому agar bemalol mana o'sha o'zim aytadigan narsalarimni mana aytib qo'ydim sizga, savollaringiz bo'lsa, marhamat. Fikrlaringiz bo'lsa ham aytishga marhamat. Bugun qatnashganingiz uchun ham sizlarga minnatdorman, rahmat. Vaqtlaringiz ayanmaganingiz uchun. Ishonaman, afsuslanmadingiz. Savollar bo'lsa, marhamat, beringlar savollar. Nagi haftagacha sizga omad, baxt, salomatlik tilayman. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar. Savollar bo'lsa, marhamat, yozinglar.